Assalomu alaykum parvozlar. Bog'shamolda klubda bozordamiz. Bugun 16, bugun 16 dekabr 2025-yil. Novvotlar. Parvozlar mana novvotlar ham. Xullas, Umid sendan nechta nar, nechta moda uka bu yerda? 3 juft, 3 ta nar. 3 juft. Mono nar. Monoyam nar. Oldidagi ham nar. O'noyam nar. Xullas jupaganta. Antikvarlar. Narxlari qanaqadan uka? Jupi 200 dollardan. Novvotlar, parvozlar. Qiziqadiganlar, sabr qilib to'playdiganlar bormi oramizda? Sabr qilib novvotlar. Mana chiroyli novvotlar. Uka telefon nomeringni ber. 90lik. Xo'p. 623 27 62. Qiziqadiganlarga kelishtirib berasan, ha? Yengilroq qilib. O'zinglar tanla orasizlar parvozlar. Narmoda qilib. Umid ham o'zi novvotga rosa qiziqadigan bola, nimagadir zerikdingmi? Yana bor. Bormi? Ha, gap yo'q. Yana bor ekan parvozlar. Qiziqadiganlar mana olinglar, ko'paytiringlar novvotlar. Xullas, bugun bozorda ham yaxshi parvozlar ko'p, havolar ham ochiq. Asakalik parvozlar olib chiqishibdi. Aka yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Aka bu yerda oq juvonalar ekan, yoshlari nechta nar, nechta moda aka? Uni narligi aniq bo'lib qoldi bittani. Qaysi bilini? Mana u, mana u. Ha, mana juvona narligi aniq bo'libdi. Yana bittasi. Qolgani mana u bilinmadi uni, kichkina bolada u. Ha, hali yosh. Mana ular moda ikkovi. Moda ham moda chiqib qolishi mumkin. Mana ikkovi moda ekan, eski ulug' oqlarimizda. Astatkalarda. Mana bari ko'ryapsizlar, bularni bari yurganda oyoqlari ajralib yurib turadi. Hali gibridlarga o'xshab, mos odamga o'xshab yurmaydi. Aka, narx-navolari qanaqa aka? 1,5 milliondan tanlab olib. 1,5 milliondan tanlab ola olasizlar ekan mana. Qiziqadiganlar. Bitta nar ekan, qolgani chomonda moda manolar. Moyam moda. Telefon nomer aka, telefon nomer. 97lik 271 77 51. Qiziqadiganlar kelishtirib berasiz aka. Beramiz, beramiz. Hozir endi bunday qilib bu tomonga o'tamiz. Ko'kchalar, sochlar. Alaykum assalom, tuzukmisan jiyanim, sog'liging yaxshimi? Ko'kcha, kishmish, sochlar. Narx-navolar uka. Sochlar 800 ming, ana kishmish 1 million, bolalar 600 mingdan. 600 ming, 1 million deyapti. Kelishtirib berasan qiziqadiganlarga. Sizinglarchi? 600 mingdan, mana bitta sizi 500 ming. 600 ming, mana 500 ming. Palasati bilan kishmishdan chiqamiz, uchadi. Ha, mramorniy chil. Uchishiga javob 5 soat, 6 soat. Hozir uchyaptimi shu? Hozirgi kunda. Mana xuddi kishmish bilan anaqa palasati palasati go'ladan chiqibdi. 5 soat, 6 soat uchyapti ekan parvozlar. Narxlari qanaqadan bulardi uka? Ha, internetda 800 ming beradi, kamini qilib beradi. Xo'p, 800 mingga berishmabdi. Kamini qilib berar ekan. Telefon nomer. 20. Xo'p. 021 23 nomer. Bozoringni bersin. Qolganlarini ham kelishtirib, qolganlari sal arzonroq ekan, ha? 600 mingdan, mana bitta mo 500 mingdan. Bitta ona o'rtadagi 500 ming ekan, mo sizinlarlar 600 ming. Gap yo'q, bozoringlarni bersin. Hamma mana shu yerda quyosh chiqib turibdi, pagoda gap yo'q. Mana parvozlar hamma shu yerda. Mallavoshlar Asekenskiy. Nar bittasi moda. O'sha oldingizda turgan modami? Modasi. Mana shu moda. Mana shular oqqa bular juvon, mana juvonalar ekan. Ha, omma tikkalab oldinglar ha mallavoshlarni Asaka. Obzorda gapiraverdim, malades. Har qalay mana sabr qilib tikkalashyapti parvozlar. Sekin asta. Sababi yo'qolib ketgan ulug'larni tikkalash oson emas. Ko'zlari Narx-navolar aka. Bular 300 dollardan. Xo'p. Buni 1 million so'mga. Oq 1 million so'm ekan. Bular 300 dollardan ekan mallavoshlar. Kami bor, kelishtirib berasiz. Xudo xohlasa. Telefon nomeri aka. 93lik 193 63 09. Gap yo'q, bozoringlarni bersin. Ko'ryapsizlarmi, biz bozorda mana tovuqlar, yaponskiy tovuqlarni ham aylantirib yurishadi. Gayguda yuradi mana tovuqlar. Hozir bozor ichiga kirib kelishyapti. Bu yerda o'zinglar xabaringlar bor, klubni kaptarlari bor. Kaptarxona. Xudo xohlasa endi bu yil bitib ketadi 2026 ga. Bu kaptarlar kimdan ekan o'rtoqlar? Oqlar ekan, a? Oqlar. Bitta moda qolgani nar aka. Qolgani nar. Oqlardan bitta moda qolgani narmi? Oqlarni narx-navosi. Hammasi 1 milliondan. Hammasi 1 milliondan oqlar, kami bor. Kami bor. Bitta nar ekan, qolgani moda ekan. Mo qizil chinnilarni-chi? Bitta moda qolgan hammasi nar. Yo'q, mo qizillar. Ular ham nar. Narmi qizil? Narx-navolar. 1 milliondan hammasi. Ha, qizillarni kami bor. Kelishtirib beramiz so'raganlar. Kelishtirib beramiz. Telefon nomeri 90 545 0107. Aloqaga chiqinglar, mana o'zinglar sekin kasbni kaptar yoqqan bo'lsa tanlab ola olasizlar. Bular kimdan? Bu chinnilar, oqlar kimdan o'rtoqlar? Sizingmisan aka? Ha, rahmat. Narx-navolar 2000 dollar. 2000 dollar. Chinnilar 5 jupi. Jupi 500 dollarов это пара. Bu 2000 dollar ekan. Qiziqadiganlar kelishtirib beramiz qiziqadiganlarga. Telefon nomeri 90 210 0080. Gap yo'q, bozoringlarni bersin. Chiroyli kaptarlar. Bu oqlar kimniki ekan? Yakka turgan, adan chiqib ketib qolmasin. Chiqib ketib qolmasin. Bor, orqaga qaytar. Chicha qoldi. Eshiga tir etganda endi bu bilib bo'lmaydi. Maga katakka kelardi baribir u chiqib ketsa ham. O'zi ochib qo'yibdi. Abdurashid aka sehrgar, qo'rqmaydi. Ana ochib qo'ydi. Tir etib nari tomon xonaqaga qarab ketib qolsa, Xo'jaobodga qarab. Retro kaptarlar. Aka bu yerda nechta nar, nechta moda? Bu yerda 6 ta nar. 6 ta nar. Mono nar, mono nar, mono nar. O'na nar. Bitta moda, mono modami? Mono juvona ham nar chiqyaptimi aka? Mono yangi paydo bo'lib qopti. Yangi. Narx-navolarni ayting aka. 2 milliondan. Ha? Kami bor, 2 milliondan. 2 milliondan kami bor. Parvozlar mana baribir oqni parini ushlab qolish kerak, ham parini. Boshqa blesk bor, oqlarni ko'ryapsizlar. Oppoqda eski urug'larimizda bobolarimiz buni juda ham katta harakat bilan shuncha asrlardan beri bizga shuncha yillardan beri shunaqa gap yo'q qilib parlarini tozalab chiqarib berishdi. Hozirgi haligi kuchli parvozlarimiz ayni tishdan boshqa narsaga yaramayapti. Shu parlarni ushlab qolish kerak. Aka kelishtirib berasiz-a? Beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 94 388 40 57. Aloqaga chiqa olasizlar. Mana narlar yomon emas, chiroyli kaptarlar. Aloqaga chiqa olasizlar parvozda. Bu oqlar kimdan ekan parvozda? Egasi yo'q. Bular kimdan o'rtoqlar? Egasi yo'q. Bular egasi yo'q. Bu qoralar kimdan ekan bular? Qoralar bizdan. Qorazalar. Bu yerda nechta nar, nechta moda? 3 ta nar, 2 ta moda. 3 ta nar, 2 ta moda. Mono nar ekan, narigi nar ekan. Mono ham modami yo nar? Yosh ekan. Sochchi? Moda. Moda. Narx-navosi? 200 dollardan. 200 dollardan kami bor. Kamit beramiz. Qiziqadiganlarga kelishtirib beradi. Telefon nomer 90 772 37 07. Ha, gap yo'q, bozoringlarni bersin. Hakkalar, sisilar. 1 million hakkalar. Hamma ikkov jupi. Sisilar ham 1 million. Lekin uchadi. Uchadi. Qiziqadiganlar, sisilar 1 million, hakkalar 1 million. Kami bor. Telefon nomer 50 150 85 76. Gap yo'q, bozoringni. Bular kimdan? Mendan Tilloq. Narx-navo. Ularda aka 300 ming deyapman. 300 ming. Uchovi 300 ming bekariga. Qora dumni modasi nima? Modasi ekan. Nari uyda. Bu kaptarlarni videoga ola olamiz, sababi biz yoshligimizda ham bo'lgan. Bu kaptarlarni pravannilar olib kelishgan. Moskvadan olib kelishgan bozordan pravannilar. Sabab bizni ko'zimiz o'rganib qolgan, lekin buni Andijon kaptarga pallashmadi bu kaptarlarni. Onalarni pallashib olyaptiligini aynigan bir bo'lo kaptarlar. Bular kimdan ekan o'rtoqlar? Bu yerda nechta nar, nechta moda? 3ta moda, 2ta nar. Cho'tkaga moda ham moda. Juvona ham nar chiqadi. Bilmayapmiz buni nima. Xo'p. Narx-navolarni ayting. 2 milliondan. 2 milliondan. Kami bor. Kami bor. Kami bor. Telefon nomer 94 107 62. Kelishtirib beramiz, ha, qiziqadiganlarga. Bu pavlinlarchi? Mendan Tilloki bular. Narx-navo 1 million uchov. 1 million uchov. Pavlin so'raganlar, bunga ham o'rganganmiz biz yoshligimizda. O bolasi ekan, bu ota-onasi ekan, qiziqadiganlar. Hali pavlinni nechta dumligi? O'zi ham bilmaydi bu ham, nima o'zi. Aytib yubora oladi. Ashu endi yaxshisi ko'rinib turibdi. Jingalakda dumi. Telefonga aloqaga chiqa olasizlar Sardorga. Qiziqadiganlar. Endi qizil hakka. Qizil hakka modami? Moda. Narxi? Narxini 1 million deyapman. 1 million. Shamollab netib qolmaganmi katta? Shamollab qolibdi. Ha, anaqa berib qo'yish kerak. Ha. Hech mazasi yo'q ekan. Ashi davolash kerak. Ammo chiroyli kaptar ekan, tuzatib olish kerak. Mana shu kaptarlarni eski urug' ekan. Tuzatib olish kerak. Tuzatib olgan parvoz maza qiladi lekin kaptar. Mashina olmoqchi bo'lib turibman hozir. Mashina. Ammo kaptarga qo'shmaysan, qo'shmasdan tuzatasan. Telefon nomer 88 232 210. Qanchaga berasan bu ukamizga? Lekin mazasi yo'q ekan. 1 milliondan ham. Biz sen necha pul berding? 100 ming berdi. Jicha qo'sh berib oladi. Endi mazasi yo'q ekan kaptarni. Berib ol. Bunga asha qonni dori berasan. Birinchi tetratsiklin berib, oshqozonini tozalab olasan. Tetratsiklin aptekadan olib bir dona ampicillin bilan isitmada ham kaptar. Ampicillin isitmada kaptar. Davolab jicha qo'shsa ber, omma kaptarlarga qo'shmaysan olib borib. Don suv berayotganingda ham birinchi o'zingni kaptarlaringga berib, oxirida bunga berib turib, keyin qo'lingni yuvib yuborasan. Iloji bo'lsa baribir 20 metr mayonda saqlash kerak. Tuzalib ketadi, haligi dadil-u kaptar. Dadil. Xullas. Alaykum assalom, Qizil to'sh. Narxi. Narxi $100. $100. Uchyaptimi? Uchadi. Hozir chetroq qo'ydi. Ha, uchyaptimi? $100 kami bor. Telefon nomer 94 792 17 05. Ha, gap yo'q. Qo'rg'ontepada. Qo'rg'ontepa. Qo'rg'ontepaga salom. Parvozlar Ikrorli mahallasiga keldik. Go'ralar, qorazalar, Qizilakka, Go'rahakka qo'shdilar. Narx-navolari yo'qmi? O'zi yo'q ilg'or. Ko'rib qo'ya olamiz endi. Ha, yo'q, Rashiddan. Hakkalarning narxi Hakkalar $400. $400 kami bor. Go'ralar. Go'ralar aka 1.5 milliondan kami. 1.5 million kami. Qora ham 1.5 million kami. Qora ham 1.5 million kami bor. Oqlar. Oqlar $800 kami. $800 kami bor. Oq juvonalar. Mo'la 2.5 million, 1.5 million kami bor. 2.5 million, 1.5 million. Ular 2.5 milliondan kami bor. 2.5 milliondan yaxshi ko'raverami? Ha, so'mga ham o'tibdi. So'mga ham o'tibdi. Arzonlayapti. Bu bular 800 dollar kami. 800 dollar. Endi ayniqsa. Negativlar ko'pda, ikror deyishadi. O'zing ham o'qiysan, negativlarni o'qimaysan. Menmi? Nima farqi bor? Yo'q, haligi karvon o'tar, it hurar. Yo'q, to'g'ri gapi, o'zi kaptarlar qimmatlab ketyapti. Ha, kaptar o'zi. Uni bular ham to'g'ri tushunsa bo'ladi. Negativchilik ko'payyapti. Parvoz ko'paydi. Yana haligi patera ham ko'p bo'lyapti-da. Kimdir narsa deyapti. Bu kasalligi ham tushunib bo'lmayapti-yu. Kaptarni ham o'lishiga chidagan odam faqatda. Odamlarni ham ko'ryapsiz, qo'lni og'riqqa bersangiz boshi og'riyapti. To'g'ri. Bular kimdan bular? Bular mana shu yerda bitta ukamizdan. Uch qullar ekan. Mana egasi yo'qmi? Telefon nomerini oladi. Sen telefoningni ber, aytib qo'y. Yo'q, meniki 97 044 39 nomer. Ey bolam, o paygillarni nomerini bering, nomerni gruppada sotamiz, nomeringizni aytib qo'ying. Ha, keling. Ucham bular. Necha soat uchyapti? Uchyapti mana bu, mana 4 soat. 4 soat yurib ekan, mana qora akkalar. 4 soat buni olacak, unaqa hali endi uchyapti. 2 soat, 2 soatmi? Narx-navosini ayting. Jupi 500 ming deyapti. Jupi 500 ming, kami ham bor. Xullas parvozlar bular ham Andijon kaptar, oq Andijon oqiyu, lekin chicha qatmaroq, uchma emas. Haligi gruppalarda uchma urug' emas, katta urug' deydiganlar ko'payib ketibdi gruppalarda. Kaptarni tushunmaganinglardan keyin bular deb yozmanglar. Katta urug' bo'lmagan. Katta urug' kaptar bo'lmagan. Yirik kaptarlar bo'lgan. Unaqa bu darajada bu aynigan bo'lmagan. Keyin uchma emas demanglar, uchma emas degan kaptarlaringlarni ikkita avlodi uchib kelgan kaptarlar. Kaptarlar ham yo'qolib ketyapti. Boshqa kaptarlar. Yo'q, hali gibridlar ucholmaydi. Yiriklar uchadi. Parvozlar salomat bo'linglar, charchamanglar. Sizlarga hamisha omad. Yana kaptar keldi. Qani uka, shuni ham ko'rib qo'yinglar. Mana tushdi yana bittasi. Mayli, endi qiziqadiganlarga olib qo'yaylik. Mana kishmish. Mana qorazalardan chiqdimi? Ha, kishmish. Mana ko'ryapsizlar. Bunaqadan chiqadi, kishmishni o'zidan. Bu narx-navosi qanaqa narx-navosi? Ikkalovnimi? Ha. 800 ming deyapti. Kami bor. Bor. 800 ming kami bor. Telefon nomer 90 149 70 89. Parvozlar hammaga omad, charchamanglar, salomat bo'linglar. Maza bozor bo'lyapti boshlamali.